Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Biz ingliz tilini tez va oson o'rganishda davom etamiz. Bugungi o'tadigan mavzumiz apostrof s va of. Ikkalasi ham tarjimasi ning deb tarjima qilinadi va uning farqlari, gapda ishlatilishi va ma'no mazmun mohiyatini birgalikda bugungi darsimizda ko'rib chiqamiz. Hop, bugun o'tadigan mavzumuzning birinchi qoidasi bu oddiygina ning, ya'ni apostrof s'dan boshlaymiz. Apostrof s bu birlikdagi otlarga qo'shiladi va uning ma'nosi ning deb tarjima qilinadi. Masalan, a girl's book bu qizning kitobi deb tarjima qilinadi. Masalan, boy's bag ya'ni bolaning sumkasi shaklida tarjima qilinadi. Faqat birlikdagi otlarga apostrof s qo'shiladi va u ko'plik ma'no bermasligi kerak. Keyingi qoidaga e'tiboringizni qarating. Girls book, ya'ni bu yerda qizlarning, bu yerda faqat apostrof ishlatiladi. Ya'ni qoida so'zimizning oxirgi harfi s bilan tugashi va u ko'plik ma'no anglatishi kerak. O'sha paytda biz faqat apostrofdan foydalanar ekanmiz. Ikkita qoida esingizda qolsin. Faqat apostrof s bo'lishi, faqat apostrof bo'lishi uchun oxirgi harfimiz s bilan tugashi va u ko'plik ma'no berishi kerak. Masalan, boys bag, ya'ni bu bolalarning sumkalari oxirgi harfimiz s bilan tugagan va u ko'plik ma'no berayapti. Esingizda bo'lsa, biz otlar mavzusini o'tganda o'zak o'zgarish orqali ko'plik ma'no beradigan so'zlarni ko'rib chiqqan edik. Masalan, men. Bu men kishilar degani. Ko'plik ma'no berayapti, lekin oxirgi harfimiz s bilan tugamayapti. Shuning uchun bu yerda apostrof s'dan foydalana olar ekanmiz. Apostrofdan foydalanish uchun ikkita qoida bor edi. Apostrof s so'zimizning oxiri s bilan tugashi va ko'plik ma'no berishi kerak. Ha, to'g'ri. Men bu yerda kishilar ma'nosini berayapti, lekin bu s bilan tugamayapti. Shuning uchun biz bemalol apostrof s'ni ishlata olar ekanmiz. Masalan, yana bitta misol, women's dresses, ya'ni bu ayollarning ko'ylaklari. Women apostrof s and dresses bu ayollarning ko'ylaklari shaklida tarjima qilinadi. Ekranni pauza qiling va buni daftaringizga yozib oling. Men keyingi qoidani tushuntiraman. Xo'p, darsimizni davom ettiramiz va apostrof s bo'yicha yana bitta qoida. Agar apostrof s ikkita shaxsga nisbatan tegishli bo'lsa, gapda ikkinchi shaxsning o'ziga apostrof s'ni qo'yish kifoya. Masalan, Tom and Bob's room, ya'ni bu xona Tom va Bob'ning xonasi shaklida tarjima qilinadi. Apostrof s oxirgi otga qo'shilishi kifoya. Ikkalasiga ham qo'shish shart emas. Masalan, bu oyim va dadamning xonasi demoqchi bo'lsak, it is my dad and mom's room desak bo'ladi. Endi apostrof s va of'ning tarjimasi ikkalasi ham bir xil, faqat gapda ishlatilish strukturasi biroz boshqacha. Apostrof s gapning boshidan oxiriga nisbatan tarjima qilinsa, of gap oxiridan boshiga nisbatan urg'u berilib tarjima qilinadi. Masalan, ushbu misolga e'tiboringizni qarating. Boys house, ya'ni bolaning uyi, ya'ni boshidan oxiriga nisbatan tarjima qilinyapti. Endi biz apostrof s emas, faqat of'dan foydalanadigan bo'lsak, the house of boy va bu yerda the house oldiga the, ya'ni urg'u berishimiz kerak. Qaysi uy? Aynan mana shu uy shaklida. Bu yerda bolaning uyga shaklida, ya'ni oxirdan boshiga nisbatan tarjima qilinadi. Masalan, tables feet, stolning oyoqlari. Agar biz apostrof s'dan emas, of'dan foydalanmoqchi bo'lsak, the feet of a table nima ekanligini aytishimiz kerak va u narsa nimaning narsasi. Masalan, the feet of table stolning oyoqlari shaklida bo'ladi. Apostrof s bilan of'ning tarjimasini tushundingiz degan umiddaman. Savollar bo'lsa kommentariyada qoldiring. Keyingi darslarda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling.